Assalomu alaykum aziz vatandoshlar, hurmatli do'stlar. Mana bizni kuzatuvchi obunachilarimiz va yangi kirib kelgan obunachilarimiz hammalaringizga Ro'za Ramazon muborak bo'lsin. Mana bugun 4-aprel. Biz videolarimizni boshlayapmiz mana. Zilimiz Samarqand viloyati Pazdorg'om tumani, demak, Ilm mahallasida. Shu yerda o'zimizning mahallamiz. Bu telefon qilsangiz, raqamimizga qo'ng'iroq qilsangiz, batafsil ma'lumotlar berib o'tamiz. O'zimni otamning xonadonida mana qo'ylar, akalar, kimda-kim Ro'za Ramazonga qo'y olaman desa, mana bu yerda 15-16 kilodan yuqorida 30-32 kilodan ziyod qo'ylar bor. Oladigan akalar, ukalar bo'ladigan bo'lsa, o'zimni raqamimga qo'ng'iroq qilishlaringiz mumkin. Bu yerda 5ta qo'chqor adilni, demak, 5 oydan bu yog'iga yem yeyapti. Badanlari ajoyib. Sizni, demak, yozadigan darsxoningizga chiroyli bo'ladi. Qisqasi uyaltirmaydi akalar. Mana bu tomonda sog'liqlarini ko'rsatib o'tib ketay. Agar mabodo oladigan insonlar bo'ladigan bo'lsa, ona bola 2tasi qo'chqor, 3tasi demak urg'och qo'zichalar mana. Mana shu oq burun qo'yim, xudo xolasa qo'yimiz tug'adi. Yaqin kunlarda uji mana oz qoldi. Qolgan demak 5ta 6tadan tosh qolgani tug'maydi ular. Demak, bularni ham agar puli ma'qul keladigan bo'lsa sotamiz akalar. Oladigan insonlar bo'lsa, realni oladigan akalar diqqatiga qo'ng'iroq qilishlaringiz mumkin. Bularni baholarini bilmadim. Endi kelsa kelishamiz. Qo'ylar sababi semiz, xolisa qo'zini ajratib sotsa ham, so'ydirsa ham bo'ladi. Mana. Bu qo'ylarimiz, demak, akalar xohlasalar suyib olasizlar, xohlasalar donavoyga kelishamiz. Demak, Ro'zaga desangiz ham, qassobxonalarga desangiz ham juda ham yaroqli. Demak, o'zimni raqamim 90lik kodi bilan 505-29-30 raqamiga qo'ng'iroq qilsangiz, akalar menga tushasizlar. Ana bu yerda qo'chqorlar, 5ta qo'chqor adilni u tomonga qo'shilgani yo'q. 5 oydan bu yog'iga agar bo'g'oz bo'lganda ham yilni sotib qolardi. Ishonchli. Xudo xolasa qo'ng'iroq qilsangiz batafsil ma'lumotini berib o'tamiz. Men bularni boqqanman makka jo'xori bilan. Albatta, makka, faqat makka jo'xori yegan. Mana oldida somon turibdi va bedalar beramiz. Kunga 2 marta. Hozir bedamiz ham qolmadi. Shu sababdan endi, demak, vaqt yetib keldi, sotib beramiz. Hammaga omad. Unday bo'lsa bir dona like bosib qo'llab-quvvatlasangiz bo'ladi.